Sendan Toshkent shahrida 400 ming so'mdan pul tarqatilishi boshlangan. Bugungi kunda hozirgi holatga, demak, ertalab soat 9 dagi holatga respublikamiz bo'yicha oluvchilarning 65%iga mazkur mablag'lar Xalq bankining tegishli sayyor kassalar tomonidan tarqatib berildi. Va demak, qaror bilan 2 haftalik muddat qo'yilgan. Shu muddatga mablag'lar to'liq tarqatilishi ta'minlab beriladi. Demak, pensiya va nafaqa oluvchilar 2 milliondan ortiq pensiya nafaqa oluvchilarga yuqorida aytgan miqdorlarda tarqatilishi belgilab qo'yilgan. Undan tashqari ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimiga kiritilgan kam ta'minlangan oilalarning 18 yoshga to'lmagan farzandlariga, demak 4.7 million nafar farzandlarga 200 ming so'mdan tarqatilishi belgilab qo'yilgan. Jami qo'shib hisoblaganda 9 millionga yaqin oluvchilar bor. Ularning 65%iga bugungi kunda tarqatib bo'lingan va 2 hafta davomida tarqatilishi ta'minlab beriladi qarorga belgilangandek. Hozirgi kunda demak ijtimoiy tarmoqlarda barcha demak xalqimizni haligi bepul pul tarqatilayotgan ekan degan yolg'on xabar tarqatilyapti va fuqarolarimiz Xalq bank kassalariga borib shu mablag'lar berilishi kerak ekan deb talab qilishayotgan ekan. Hammalaringizdan iltimos qilgan bo'lardik, bu xabar yolg'on. Qarorda belgilab berilgan, demak, toifadagi fuqarolarimizga belgilangan miqdordagi mablag'lar to'liq tarqatilishi ta'minlab beriladi. E'tiborlaringizga rahmat. Siz ayting. Abdulaziz Haydarov, Pensiya jamg'armasi direktori. Bo'ldi, endi